Assalomu alaykum. Doktor Saidovichning kuzatuvchilari, men ham Xudoyqulov Akbar Ali Saidovichning bemoriman. Samarqand viloyatidanman. Men 3 oy mobaynida bu doktorning ishlarini kuzatdim va boshqa doktorlarning ham ishlarini kuzatib va Saidovichni tanladim. Mening ham qovoqlarim osilib qolgan edi. Go'zallashish niyatida murojaat qildim va bordim. Mana yaqinda 2 oy bo'ladi, lekin natija a'lo, kutganimdan ham yaxshi. Uje 2 haftada ko'zlaringiz chiroyli holga keladi, faqat sabr qilib, avaylashingiz kerak, doktorning aytganlarini qilishingiz kerak, issiqdan, sovuqdan asrashingiz kerak va kutgan natijaga erishasiz. Ko'pchilik sabr qilmasdan ko'zlarim shishib ketdi, xunuk bo'lib ketdim deb murojaat qilishar ekan, lekin o'zini asrashiga bog'liq hammasi. Jon unchalik shishib ketmaydi. Shishi o'zi 3 kunda qaytadi va o'zi 1 haftadan keyin ko'chaga chiqib bemalol yura olasiz. Lekin 3 oy avaylash kerak. 3 oy yaxshi avaylasangiz, 3 oydan keyin uje hammasi o'tib ketadi. Mana hozir yaqinda 2 oy bo'ladi. Ko'zimni ustini umuman pardoz qilmadim. Videoda ko'rinsin dedim. Mana bittagina chizig'i bor. Bu vaqt o'tib yo'qoladi, bilinar bilinmas holda bo'ladi. Uje pardoz qilsangiz umuman bilinmaydi. Muhimi o'sha osilib qolgan qovoqlaringizdan xalos bo'lasiz va go'zallashib chiroyli bo'lib yurasiz. Qani qizlar go'zallashishga olg'a.